Assalomu alaykum azizlar. Bobur Mansurov, aktyor, rejissyor. O'zbekiston san'at va madaniyat institutini bitirgan. 1992-yil Sirdaryo viloyati Xovos tumanida tug'ilib o'sgan. Bobur Mansurov qisqa fursatda tanildi. O'zining ajabtovur qahramonlari kulgili ijrosi bilan ijtimoiy tarmoqda mashhur bo'ldi. Internetda chiqargan qisqa daqiqali ijod namunalari vayndlarida bir qadar anqu, laqma, xushomadgo'y, maddoh va boshqa odamlar qiyofasini ochib berdi. Bobur Mansurov 29 mart kuni 31 yoshni qarshiladi. Ijodda o'z o'rnini topguniga qadar kabobboz, ofitsiant bo'lgan aktyor birinchi vaynini suratga olishdanroq borasi 10 kun avval Rossiyaga ishlagani ketmoqchi bo'lgan. Kuni kecha Bobur Mansurov uylandi o'z sevgilisiga. Bobur Mansurov moliyaviy qiyinchiliklarga ko'p uchragan ijodkor hisoblanadi. Bobur Mansurov oddiy odamlar haqida hazil videolar suratga olishi bilan boshqa vaynerlardan farq qiladi. Chiqindixonadagi motivator qurumsoq oshiq haqidagi videolar shular jumlasidan. U kamtarona hayot kechiradi va bundan uyalmaydi. 2022-yilda unga qurilish kompaniyalaridan biri reklama qilish sharti bilan 2 xonali uy sovg'a qilgan. Bo'lajak rafiqasi bilan o'sha yangi uyda yashashni niyat qilmoqda. Bo'lajak oilani chin qalbimizdan tabriklaymiz. Baxtli bo'ling Bobur Mansurov.